Bir kun ochlik nazariyasi Nobel mukofotiga sazovor bo'ldi. Tanamiz hujayralari doimiy yangilanib turadi. 2016-yilda Yapon olimi Yasunori Yasumi tibbiyot va fiziologiya sohasida autofagiya jarayonining mexanizmini o'rganib, Nobel mukofotiga sazovor bo'ldi. Autofagiya jarayoni ochlik bilan qanday aloqasi borligini videoni tomosha qilish davomida bilib olasiz. Bilamizki, organizm hujayralari muntazam ravishda o'zidagi eski hujayralar o'rnini yangisi bilan almashtirib boradi. Turli organlar hujayralarining yangilanishi uchun turli muddat kerak bo'ladi. Ayrimlari esa umuman qayta yangilanmaydi. Eski hujayralar qayerda to'planishini hech o'ylab ko'rganmisiz? Yaponiyalik biolog Dr. Asumi yillar davomida hujayralar o'z chiqindilaridan qanday qutulishi haqida o'rgandi. Bu jarayonning ilmiy nomi autofagiya deb nomlandi. Ushbu so'z Yunon tilidan olingan bo'lib, auto o'zi va fagin yeyish degan ma'noni anglatadi. Agar bu so'zlarni birlashtirsak, o'z-o'zini yeyish degan ma'no kelib chiqadi. G'ayritabiiy eshitiladi-yu, lekin bu jarayon bizni sog'lom bo'lishimizga sabab bo'ladi. Autofagiya jarayonini birinchi bo'lib belgiyalik bioximik Christian Diouf kashf etgan bo'lib, ushbu kashfiyot uchun 1974-yilda tibbiyot va fiziologiya sohasida Nobel mukofotiga sazovor bo'ladi. 20-asrning 60-yillarida olim jigar to'qimalarini o'rgana boshladi va qiziqarli bir hodisaga duch keldi. Diouf hujayralarning o'zlari chiqargan chiqindilarni qayta ishlovchi bo'shliq borligini aniqlaydi. Keyinchalik ular lizosomalar deb nom oladi. Lizosomalar hujayralarning o'ziga xos oshqozoni bo'lib, ularda ovqat hazm qiluvchi enzimalar joylashgan. Ular yordamida lizosomalar hujayradan chiqqan va vazifasini bajarib bo'lgan yoki shikastlangan to'qimalarni, ovqat qoldiqlarini, bakteriyalar, viruslar va boshqa chiqindilarni yutadi. Ushbu chiqindilar qayta ishlanib, ulardan yangi hujayra va quvvat hosil qilinadi. Aynan shu jarayon autofagiya deyilib, bu jarayonsiz biz yashab qola olmas edik. Qisqa qilib aytganda, organizmimiz lizosomalar yordamida turli oqsil strukturalarini aminokislotalarga parchalab, keyin esa bu qurilish materiali yangi hujayraga aylanadi. U holda mantiqiy savol tug'iladi. Yangi hujayralar hosil qilishda bizga hayvon oqsillari chindan ham kerakmi? Keling, tasavvur qilib ko'raylik. Inson umuman hayvon oqsillarini iste'mol qilmaydi. Hayratlanarli, lekin tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, insonni ovqat hazm qilish sistemasida baribir shuncha miqdorda oqsil va uglevodlar hosil bo'lar ekan. Xuddi inson hayvon oqsillarini iste'mol qilishni davom ettirgandek, bu faktni oson tushuntirish mumkin. Organizm o'z oqsillaridan shikastlangan yoki o'lgan hujayralar va avvaldan saqlanib kelgan bakteriyalar shaklida foydalanishi mumkin. Tanamizning oqsilga bo'lgan kunlik ehtiyoji 200 gramdan 285 gramgacha tashkil qiladi. Odam bir kunda taxminan o'rtacha 70 gram oqsil iste'mol qiladi. Yangi hujayralar hosil qilishi uchun bu yetarli emas. Aynan shu payt autofagiya jarayoni yordamga keladi. O'z oqsil chiqindilarini qayta ishlash orqali organizmimiz o'zi uchun yetarli miqdorda oqsil hosil qiladi. Agar autofagiya jarayoni noto'g'ri amalga oshsa, quyidagi kasalliklar: 2-darajali qandli diabet, Parkinson kasalligi, ayrim yosh bilan bog'liq kasalliklar va hattoki rak yuzaga kelishi mumkin. Gap shundaki, agar tibbiy holatda qayta ishlash jarayoni amalga oshmasa, shikastlangan hujayralar organizmda to'plana boshlaydi. Bunda organizm rak hujayralari hamda virus va bakteriyalar bilan zararlangan hujayralarni zararsizlantira olmaydi. Natijada bu turli jiddiy kasalliklarga olib kelishi mumkin. Doktor Asumi autofagiya jarayonini inson stress holatida bo'lganda kuchayishini aniqladi. Bu stresslar ochlik, kaloriyani nazorat qilish va qattiq dieta bo'lishi mumkin. Bu holatda hujayralar yangi hujayralarni hosil qilish va energiya ishlab chiqarish uchun hujayra chiqindilarini va kasallik chiquvchi bakteriyalarni iste'mol qilishni boshlaydi. Organizmimiz bu jarayonda oqsil zaxirasini tiklash uchun shiddat bilan ishlaydi. Buning ustiga ortiqcha chiqindilardan ham xalos bo'ladi.
Doktor Asumi o'z tadqiqotlarida organizmdagi zaharli hujayralarni parchalash va uni barcha chiqindilardan tozalash uchun ochlikdan foydalanadi. Organizmimizda ochlik paytida hujayralar ko'proq yashab, ko'proq energiya ishlab chiqarar ekan, hamda shamollash ham kamroq yuzaga kelar ekan. Buning ustiga, agar siz oziq-ovqat kaloriyasini kamaytirsangiz, azot oksidi miqdori oshadi. Azot oksidi esa organizmda zaharli ta'sirlarini kamaytirib, tanamizni yosharishiga sabab bo'ladi. Shunday ekan, ovqatlanish bilan birga navbatma-navbat amalga oshirilgan ochlik organizmni tozalaydi. Bu ozishga va modda almashinuvini tezlashishiga yordam beradi. Bu usulning afzalliklari esa quyidagicha: yurak, asab kasalliklari hamda diabetga chalinish moyilligini, shuningdek, shamollash, stress va qon bosimini kamaytiradi. Bundan tashqari, vaqti-vaqti bilan ochlikni qo'llash sizni rakdan himoya qiladi. U uzoq umr ko'rish imkoniyatini oshirib, qondagi xolesterin miqdorini muvozanatga soladi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, vegetarianlar hayvon oqsili yetishmasligidan aziyat chekmaydilar. Shunchaki oqsilni boshqa yo'llar bilan qabul qiladilar. Odatda har bir odam go'sht yeyish yemasligini o'zi hal qiladi. Agar siz vegetarian bo'lmasangiz, vaqti-vaqti bilan organizm uchun hayvon oqsillaridan xoli bo'lgan ochlikni tashkil qilish zarar qilmaydi. Gap shundaki, sizning organizmingizga go'sht, pishloq, sut mahsulotlari, oqsillar qabul qilinganda, uning o'lik hujayralarini qayta ishlashga ehtiyoj tug'ilmaydi. Bu holda autofagiya va hujayralarni yangilash jarayoni ishga tushmaydi va shunday qilib tanangiz o'z-o'zini zaharlashda davom etadi. Shuning uchun ba'zida hayvon oqsillarini ham yemaslikka harakat qilib ko'ring. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.